ertaga bo'ladigan ishni bugun qildirishga harakat qilamiz. Ishonch bilan gapirilayotgan bu so'zlar vatanparvarlik karvoni tadbirida bir hafta oldin faoliyat boshlagan hokimga tegishli. Uchrashuvga tashrif buyurganlar soni esa 500 dan ortiq. Tadbirda Mudofa vazirligini hamda Chirchiq oliy tank umum qo'shin qo'mondonlik bilim yurtini bolalari kelib, sport chiqishlari, qurollar ko'rgazmasi tashkil etildi. Kutilmaganda yoqgan yomg'ir aholining tarqab ketishiga sabab bo'la olmadi. Bu yerdagi harbiy muhit va san'atkorlarning tashrifi yoshlarni jalb qilib bo'lgan. Bu kompyuterimiz bizda hozir o'sha dala sharoitlariga chiqqan vaqtimizda o'sha bevosita qo'shinlarda aloqani ta'minlab berish uchun Mal. Bir. Mana yutuqlarim. Nima demagan sizlarni? Harbiy tibbiy estafetada. Bu ham hakim, ha, bu ham hakim. Aka ham. Bular ko'tarib ko'rsa mayli? Yo, ha, ko'tarib ko'rsangiz bo'ladi. Og'irligi 3 kilo 600 magazin bilan birga. Hokimi yoshlarni qo'llab-quvvatlash ishlari bo'yicha o'rinbosari Nasiba Qoraboyevaning keyingi rejalari haqida so'raganimizda harbiylikka qiziqtirish maqsadida bu harbiy vatanparvarlik oyliklari tashkil etilgan bo'lib, tumanimizda mana shu fevral oyida to'liq har bir ayniqsa chekka hududlarda, tumanimizning chekka hududlarida bunday tadbirlarni ko'plab uyushtirishni rejalashtirgan. Tadbirga kelganlar qanday fikrda? Bunga ham qiziqdik. Uydagilarga tushuntiramiz, vatanparvarlik hissi to'g'risida o'zimizdan kichkinaligi tushuntiramiz. Mohila Ubayeva, Oqila To'ychiyeva, Markaziy studiya.